Qashqadaryodan Farg'onagacha keldi. Men o'sha kuni ham video qilib chiqarib yorsam bo'lardi, lekin to'xtang opa, video qilmayman. Yuzga boring. Haqiqatda ham o'sha eris haqiqatda ham kasal bo'lsa, kasalligini ko'rsating, sharoitingizni ko'rsating. Mana bu bizani uyimiz. Mana. Keldi batta endi bu opa hayotini aytib beruvdi. Qarasam juda problemali narsa bo'lyapti-da sizlar. E'tibor beringlar bitta joyga. Hozir holatni ham videoni ham qisqacha qo'yib o'taman, kelgan videoni ham. Shu kungacha birortasiga murojaat qildingizmi deyapman. Desam, bu opa aytayapti. Videoniyalardan chiqdik. Markaziy studiya, mahalla kanalidagi odamiylik ko'rsatuvidan chiqdik. Sadoqat tapadada olib chiqdilar. Yana bir bemor blogerda aytayapti, uni ismini aytmayman deyapti. Qanchami? 8 ming dollar pul dedi, yo'q qovardi dedi, bilmayman. Mana shu ayol mana hozir muboraklik ismini sir tuta qolamiz. 6 oy bizani chiqazib turib, men o'zim sizlarni Hindistonga olib boraman, 3ta bolalaringiz uchun o'zim jo'nataman Hindistonga sizlarni deb turib, o'zini kartasiga pul yig'di, bizga 1 tiyin pul bergani yo'q. To'liq opa o'zi u pullar haqida qanaqa hakerlar, qana pul o'g'irlangan, nimaga pul o'g'irlashgan? Sardor Gangster. Rahmat shu bolaga. Yaqinda Sardor Gangster ham chiqqan xuddi shu bolani. Bizani mashinnik deb chiqozibdi. Bizani ko'rib turganlar, biz unaqa qilib yolg'onda kam qilib pul yig'ayotganimiz yo'q. Shavkat Zulfiqor akamiz Sardor Gangster videosidan keyin bizga 10 ming dollar mablag'a yordam qildilar. Hozir o'sha pulimiz turibdi. Yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar, qadrdonlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, yuribsizlarmi? Xudo xolasa biz mana xursandchilik videomizni ham olib oldik. Hozir jiccha ozgina problemali video bo'lyapti bu. Yaqinda bundan 10 kun 15 kun oldin bir ayol keldi-da, onakamatga yonimga. Toshkentlik viloyat opamiz bor. Taniysizmi viloyat opani? Juda ham ko'plab mana yaxshi ishlarga qo'l urgan. Shu Telegram gruppalarda ko'plab insonlarga yordam berib turadigan opamiz bor. Mana shu viloyat opam bilan birgalikda kelgan. Keldi batta endi bu opa hayotini aytib beruvdi. Qarasam juda problemali narsa bo'lyapti-da sizlar. E'tibor beringlar bitta joyga. Hozir men holatni ham videoni ham qisqacha qo'yib o'taman, kelgan videoni ham. Muammoli joyi bu kelib aytayapti, erim sirroz kasal. Hindistonga srochni jo'natmasam bo'lmaydi. Holat chataq. Shu kungacha birortasiga murojaat qildingizmi deyapman. Desam, bu opa aytayapti, mahalla telekanali deyapti, odamiylik ko'rsatuv deyapti, markaziy studiya deyapti. Men hali bu gaplar qay darajada rost yolg'on hali bilmayman, lekin menga kelgan video bo'yicha gapiryapman sizlar. Chunki erta qaror fikr qilishdan oldin, erta qaror chiqarishdan oldin o'ylanglar. Qachonki biz buni tagiga yetamiz, keyin yana ommaga beramiz. Hozir videoni qo'yib beraman. Aytayapti bu yerda mahalla telekanali odamiylik ko'rsatuvi, markaziy studiya deyapti, Otash Alimdar deyapti, Siroj Xopiz deyapti. Yana bir bemor blogerda aytayapti, uni ismini aytmayman deyapti. Qanchami? 8 ming dollar pul dedi, yo'q qovardi dedi, bilmayman. Mana shu ayol mana hozir ko'rsataman. Mana shu video kelgan menga mana. Hozir men bu videoni qo'ysam, ko'pchilik o'ylashi mumkin, to'g'risi ham-da, aka, palonchida chiqqan-u, televideniyada chiqqan-u, palon qilgan-u, bu pul qani, palon qani degan fikr bo'lishi mumkin. Bu aniq bu fikr tug'ilishi ko'p joyga chiqqan. Shu videoni qo'yishdan oldin bir narsani aytib qo'yay. Men bu opaga e'tibor bergan joyim, yordam beraman deb rahmim kelgan joyi qani. Mana yerda ahvoli. Mana real. O, kindikni qaranglar, kindikni. Kindigini qarang. Mana haqiqiy kasal. Uyini yashash sharoitini olib berdi, to'g'risi iloji yo'q, ko'rsatishga majbur bo'ldim. Azizlar, kimi qancha imkoni bo'lsa, hozir mana shu videoni Qashqadaryodan kelgan video bor. To'liq opa o'zi u pullar haqida qanaqa hakerlar, qana pul o'g'irlangan, nimaga pul o'g'irlashgan, ular haqida batafsil gapirgan. Yana aytayapman, bu gaplar qay darajada rost yolg'on, bu opani o'zini vijdoniga havol. Chunki to'xtamasdan Qashqadaryodan Farg'onagacha keldi. Men o'sha kuni ham video qilib chiqarib yorsam bo'lardi, lekin to'xtang opa, video qilmayman. Uyingizga boring. Haqiqatda ham o'sha eris
Hakikatte hem kesel bulsa keselliğini kürsetin, şaraitizi kürsetin. Hakikatte kesel bulsa meyli koldan ki gençe yordam veremezdim. Bu bir yerge kele ayeti yaptı, yüzde köpçülükke müracaat kıldık. Yüzde köp Hindistanlı tercümanlar bile ne alakaya çıkan. Valla hemen ki insaf versin. Ettege yer yumala. Doğrusu da ölüm hak. Hemenimizi başımızda bu. Ettege Allah'ını aldı gibi bargende, hala cevapen veriş gereği de. Eğer hakikatten şu apanı yapır etken yapılar rast bulup çıksa, şu derecede 10 bin dolarla, 8 bin dolarla kertesinden püldü alıp hazım kıyken insanlar bulsa, insaf versin sizlere. Bilmiyorum ben, üyada sorak savalarla nime buladı, bu bizge karanlığı. İhtiyatı oluyla. Oşan için iltimas kılama videonu ahire geçe körüyler. Ben hala bu apanı gapları rast, yalganım diyelmiyim. Lekin yolg'on yo'qqa o'xshayapti. Real haqiqatdan ham kasal bor. Qorni ishib yotibdi. Buni kindigini tugini mana shuncha bo'lib ketibdi. Akaga nafas yetmayapti. Uni срочно chiqarish kerak. Yana bitta narsa qo'shimcha aytib o'tib. Sardor Gangster. Rahmat shu bolaga. TikTokda men to'g'risi qilayotgan ishini ko'rib, to'g'risi g'ashim keladi. Lekin hozirgi kunda ana shu Sardor Gangster bergan 10 ming dollar qo'lida turibdi. Mana shu TikToker bola pul yig'ib bergan. 10 ming dollar hozir qo'lida pul bor. Yana adashmasam 25 ming dollar hozir bu opaga pul kerak erim davolatish uchun. Bir blogerda ismini aytmaymanda hali aytiramiz uni ham ismini. 8 ming dollar pulni yo'q qilib yuborgan deyapti. Qaysidir yana nimalardir aytayapti. Men bu video bilan kimdir biznesini o'ldirish yoki kimdir shaxsiyatiga tegish bas. Rahmat aytgan joylari ham bor. E'tibor beringlar. Rahmat aytgan blogerlari bor, na'lat aytgan blogerlari ham bor. Endi besh qo'l baravar emas ekan. Opisaniyadagi karta raqamlar bizga tegishli emas. O'sha bemorning o'ziga tegishli. Bemalol telefon qilib aniqlik kiritib olishingiz mumkin. Iltimos qilaman videoni oxirigacha ko'ringlar. Qo'llaringdan kelgancha imkonlaring bo'lsa Allohning yo'lida. Bu majbur emas. Kasalni ko'rib haqiqatan Mahmud'da cizze etken bu zaman şu ulu gayon kurlarda şu bemorga yordam berişleri sorap koyan bulalım. Çünkü sırroş ne operatsiyaga muhtojligi bor. O'shan uchun ham men mayla dedim videoyizni qo'yib beraman. Bor haqiqatni gapirib video jo'nating dedim. Mana jo'natdi. Hozir mana shu videoni birgalikda ko'ramiz. Opisaniyadagi katta raqamlarga esa azizlar befarq qolmaysizlar. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir esa ana shu Qashqadaryo viloyatidan kelgan videoni birgalikda tomosha qilamiz. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Tanajonlaring sog' bo'lsin, ro'zalaringiz yaxshi o'tkizib, albatta. Bo'linglar. Ko'rishguncha xayr. Mana bu uy qaynatamlarni uyi. Hozir gazxona bo'lmagani uchun darvozaxonani gazxona qilib o'tiribmiz. Mana bu hovli bizniki. Mana bu yoq kichkina qaynog'am uyi mana. Mana bu bizani uyimiz mana bu paravayona degan pechkacha yana na to'g'ri tushunmaydi. Mana bu bizani uyimiz mana. Mana derazamiz. Yana bir bor assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari Oxunov kanali admini Dilmurod Xo'ja aka Dilmurod aka hozir uylarimni uy sharoitlarimni ko'rsatib chiqdim. Biz o'zimiz uyimizni sotib olganimiz uchun qaynatamga yashaymiz. Dilmurod akani obunachilari bizani kuzatib o'tirganlar Dilmurod aka sizdan iltimos qilib yalinib yolvorib murojaat qilib so'rayman yordam beringlar. Xo'janimni Hindiston davlatiga olib chiqib ketishimiz kerak. Biz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanidan biz. Xo'janim Usmon Ferkin aka 37 yosh to'ldirib 38 ga o'tdilar. 11 yildan beri jigar sirrozi kasalligi bilan og'rib kelyaptilar. Biz shu paytgacha ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga o'xshagan yaxshi, mehribon, saxovatpesh odamlarni yordamlari orqali 11 yildan beri olib kelyapmiz davolattirib. 2-3 yil oldin harakat qilganman Hindiston davlatiga
oborib operatsiya qildirishga televideniyalardan chiqdi. Markaziy studiya mahalla kanaldagi odamiylik ko'rsatuvidan chiqdi. Sadoqat opa dadaga olib chiqdilar. Bizga chiqqanimizdagi tushgan pulimizni hakerlarga oldirib qo'ydi. Sadoqat opa ularni qidirdilar. Menimcha topildi-yu pulimizni qaytarmadi. Keyin televideniyadan keyin YouTube kanallariga chiqdi. Qo'ripa, g'o'ripa chiqazdilar. Otash alimdar chiqozdi Qashqadaryolik ikkalalari ham. Surish Qashqar chiqozdilar. Rahmat ularga. O'zimizni kartamizni qo'yib yordam berishdi. Yana bitta bloger bola Muboraklik ismini sir tuta qolamiz. 6 oy bizani chiqazib turib, men o'zim sizlarni Hindistonga olib boraman 3ta bolalaringiz uchun. O'zim jo'nataman Hindistonga sizlarni deb turib, o'zini kartasiga pul yig'di, bizga 1 tiyin pul bergani yo'q. Bu videoni Siroch Qashqaram chiqozdilar. Sirochaga ham qancha aytdilar pulini bergan deb. Lekin pulimizni bermadi. Yaqinda Sardor Yanistir ham chiqoz xuddi shu bolani bizani mashinnik deb chiqozibdi. Bizani ko'rib turganlar, biz unaqa qilib yolg'ondakam qilib pul yig'ayotganimiz yo'q. Kimdi kim ishonmasa kelib uyimizga ko'rsin. Men nomerlarimni ham aytib o'taman. Telefonlashib, video vizitdan ham ko'rsin, WhatsApp ham, Telegram ham bor. Xohlaganlarcha surishtiringlar. Iltimos sizlardan xo'jayinimni saqlab qolishga yordam beringlar. Shavkat Zulfiqor akamiz Sardor Yanistir videosidan keyin bizga $10,000 mablag'a yordam qildilar. Hozir o'sha pulimiz turibdi. Ya'ni $25,000 yig'ishimiz kerak. Mana xo'jayinimni qorinlari shishib, yirtilib ketgan, kindiklari ham kattakon bo'lib ketgan. 14 marta, 15 martalab komaga tushirib qo'ydik. 3 nafar voyaga yetmagan farzandimiz otasiz qolib ketmasin. Yaqinda Tojikiston davlatiga ham chiqazib keldim. Xo'jayinimni ham bordim o'zim ham. Bloger qidirib 4-da boramiz deb kelmadilar. 4-5 kunda boramiz deb kelmadilar. Mana zagran pasportdan. Mana kasalodan bo'lsa ham bir marta bu kishini ham Tojikistonga olib borib keldim. Mana xo'jayinimniki zagran pasportimiz. Mana mana 11 yillik kasallik varaqalarimiz. Mana men o'zimni donorligimdagi qog'oz, mana. Mana jigarim tushirilgani. Mana bu Qashqadaryo viloyati sog'liqni saqlash xulosasi O'zbekistonda operatsiya bo'lmaydi. Chet elga plazma fariz degani. Mana bu tumandiki. Mana bu xo'jayinimning birinchi guruhi nogironlariniki. Mana bu oxirgi marta 14 fevral kuni bansiyaga yotib. Keyin 14 fevralda yotib 26 fevral kuni mana bansiyadan chiqqanliklari. Invoisimiz Hindistonga chaqiruv qog'ozimiz. Iltimos yurtdoshlar, roza Ramazon oyiga yordam beringlar. Roza oyiga mablag'imiz yig'ib Hindistonga olib chiqib ketaylik. Bizani boshqa choramiz ham qolmadi, sotadigan narsamiz ham qolmadi. Shu paytgacha aldanib qolmaganimizga, bitta blogerga, hakerlarga aldanib qolmaganimizga olib chiqib ketardim. Men o'zim ayol boshim bilan qiynalib ketdim. Hech narsa qila olmayapman. Uch o'g'limiz otasi qolib ketmasligi uchun yordam beringlar, iltimos.